Yaxshi yasar. Assalomu alaykum, aziz obunachilarimiz. Mana ustalar boshlashibdi. Mana pilavni, mana. Mayli. Mana. Mana suv qochib ketdi bittasi. Mana. Umijon usta bu. Umijon usta, mana hormang, Umijon. Salomat bo'ling. Ishlar bo'lyaptimi? Rahmat, yana sog'lik qalaysiz? Yaxshi. Mana. Nima gaplar? Tinchlik, omonlik. Mana. Mana, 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 mana. Mana. Mana shartta olyapmiz, mana xudo xolasa shtukaturkani nimasi endi patnis bilan ip tortyapmiz. O'sha как будто mayaka o'xshaydi. Обой ga ham javob, потолок lariga ham javob, poliga ham xudo xolasa hammasi yaxshi. Sifati zo'r. Eng nimasi qulay, qulay. Hamyonga voy nima? Nima deydi? Nima? Nima yog'li qolib. Заказ ham olaverasizlarmi? Заказ ham ha, shu Qortepa bo'ylab olaveramiz. Boshqa joylarchi? Endi boshqa joyga hozircha vaqtimiz yo'q. To'g'risi, jicha ishlarimiz ko'proq. Endi chiqib qolsa, katta-katta joy bo'lib qolsa, olaveramiz. Nimaki, ular ikkita kompaniyamizda. Endi заказ ga qarab nima qilaveramiz. Joyga qarab, sifatiga yaxshi javob mana. O'sha tandir bo'lsa ham qilaveramiz. G'ishtmi, обой mi, qanaqa ish hali maqsad to'g'ri kelsa. Qanaqa, xudo xohlasa yaxshi. Mana telefon nomer qoldirasanmi? Ha, 99lik 603 55 40. Mana shu nomerga chiqaveringlar. Aziz obunachilarimiz. Ishlaringga rivoj. Salomat bo'ling. Yana kelamiz. Xudo xohlasa.